ijtimoiy tarmoqlarda munisa rizayeva og'ir kasallikka uchragani haqida xabarlar tarqaldi ushbu ma'lumotlar haqiqatdan ham rostmi yoki yolg'onmi bilish uchun ma'lumot to'pladik bu xabardan boshqalar ham xabardor bo'lishi uchun video ostida bir dona layk like bosib keng tarqalishiga o'z hissangizni qo'shing ijtimoiy tarmoqlarda telegram instagram facebookda xonanda munisa rizayeva haqida yolg'on xabarlar tarqalmoqda mazkur xabarlarga oydinlik kiritish maqsadida telegram axborot kanallariga yuzlandik ma'lum bo'lishicha xonandaning salomatligi joyida ijtimoiy tarmoqlarda tarqalayotgan xabarlar yolg'on shuningdek ma'lumot o'rnida munisa rizayeva aqsh safardan qaytgan kuniyoq toshkentdagi hilton mehmonxonasida bobo qo'shig'iga ishlangan klip premyerasini o'tkazdi xonanda daryo jamoasiga ham tilla tuxumcha ichidagi noodatiy taklifnoma yubordi ko'plab shou biznes vakillari tashrif buyurib xonandani yangi ijod mahsuli bilan qutladi xonanda premyeraning dress kodi tilla rangda bo'lishi haqida aytib o'tgandi shunga monad mehmonxonaning maxsus yo'lagi ham tilla rangga burkangan tilla rangli ulkan tuxum esa barcha mehmonlarning e'tiborini tortdi deyiladi xabarda